Assalomu alaykum aziz tengdoshlar. Yoshlar press klubi yana efirda. Hammangizga yaxshi ma'lum, biz mazkur dasturimiz orqali yoshlarimiz hayotdagi eng muhim va dolzarb bo'lgan masalalarni muhokama qilamiz. Bugungi dasturimizda biz Toshkent viloyatida yashovchi yoshlar haqida suhbatlashmoqchimiz. Buning uchun viloyatning yoshlar masalalariga mas'ul bo'lgan mutasaddilarni studiyamizga taklif etganmiz. Demak, boshladik. Dastlab sizni sessiyamizda ishtirok etayotgan mutasaddilarimiz bilan tanishtirib o'taman. Toshkent viloyati hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha kotibiyat mudiri Hamdamov Sarvar Oktamovich. Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'i Ibragimov Ismatjon Nigmatovich. Fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organi Toshkent viloyati kengashi raisi o'rinbosari Abduazimov Aziz Avazovich. Hamda Yoshlar Ittifoqining Toshkent viloyati kengashi raisi Karimov Doniyor Dilmurodovich. Muhokama avvalida viloyat mutasaddilariga bevosita murojaat qilmoqchiman. Toshkent viloyati mamlakatimizning eng ilg'or, har jihatdan ahamiyatga molik viloyatlardan biri hisoblanadi. Shu o'rinda bugungi kunda viloyat erishayotgan yutuqlarda yoshlarning o'rni qanchalik bo'lmoqda? Yoshlarning o'rni har bir jabhada, har bir qilinayotgan ishda juda ham muhim hisoblanadi. Oxirgi yutuqlarimizdan ham aytsak, sport yo'nalishlarida, shu Osiyo chempionligida futbol yo'nalishlaridan ham Toshkent viloyatidan ikkita bir sportchimiz, futbolchimiz ishtirok etgani, boshqa tadbirkorliklarda va boshqa yo'nalishlarda o'sha yoshlarning o'rni ko'rinadi. Chunki prezidentimiz ham ta'kidlab o'tganlaridek, har bir yo'nalishda yoshlarga e'tibor bor. Aynan Toshkent viloyatining yoshlari bugungi kunda oliy ma'lumotli bo'lishlariga, qolaversa bugungi kunda o'qishga intilayotgan yoshlarimizga imkoniyatlar yaratish maqsadida bizga 3-3 ta oliygoh tashkil etilib berildi. Ushbu tashkil etilgan oliygohlardan agar ko'rib chiqadigan bo'lsak, aynan agrar sohasida agrar universitetini oladigan bo'lsak, agrar universitet o'zidagi yoshlarimiz, yosh talabalarimiz bugungi kunda Yevropa mamlakatlaridagi bo'layotgan qishloq xo'jaligi bo'yicha tanlovlarda o'zlarining yutuqlarini erishib, bugungi kunda o'zlarini o'sha aynan yosh olimlarimiz tomonidan ixtirolar yaratib, o'zlarini joylar o'sha Yevropa mamlakatlarida qolaversa, o'zimiz respublikamizda bo'layotgan tanlovlar ishtirok etib, o'zlari ixtiro qilgan mahsulotlariga sertifikatlar olinayotgani ham bu ham bir bugungi kunda yoshlarimizni salohiyati, bilim salohiyatlari oshishida katta bir yutuqlarimizdan biri deb hisoblayman. Albatta, yutuqlar barobarida muammolardan ham ko'z yumib bo'lmaydi. Bugun yoshlarni qiynayotgan muammolar bor. Yoshlar o'z savollariga javob izlashyapti va bu savollarga bevosita javob beradigan mutasaddi, mas'ullar bu sizlar. Bizning maqsadimiz bu yerda yoshlarni mana shu mutasaddilar bilan yuzma-yuz qo'yish. Yoshlar press klubidan qo'rqish kerak emas. Bu yoshlar press klubi yoshlar bilan yoshlarning dardini tinglaydigan bir minbar. Biz aynan shu maqsadda ham nafaqat deylik televiziya orqali, balki ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar orqali yoshlarning fikr-mulohazalarini, ularni qiynayotgan muammolarini o'rganyapmiz va bu yerda aynan ijtimoiy tarmoqlar orqali mana shu tadbirni tashkil etilishini eshitgan yoshlar ham tashrif buyurgan. Men hozirgi kunda kollej bitiruvchiman. Yoshlar ittifoqi a'zosiman. Tadbirkorligimni boshlash maqsadida bank tomonidan kredit olmoqchi edim. Men qo'yilgan talablariga javob qaytara olmadim. Shu sababdan Yoshlar ittifoqi yordam berishlarini so'rayman. Siz qaysi sohada tadbirkorlik qilmoqchisiz? Shu chorvachilik fermeri. Kollej qachon bitirgansiz kollejni? Bu yil bitiraman, xudo xohlasa. Bu yil bitirasiz. Toshkent viloyatida hozir bugungi kunda yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash konsultativ markazi hozir adliya ro'yxatidan o'tkazilmoqda. Bundan tashqari hozir bu o'tganga qadar bugungi kunda bizda konsultativ markaz koordinatorlari faoliyat yuritadi. Ushbu koordinatorlar orqali to'g'ridan-to'g'ri Yoshlar ittifoqiga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Chunki biz birinchi navbatda Yoshlar ittifoqining asosiy maqsad vazifalaridan biri shuki, ya'ni yoshlarimiz bugungi kunda o'sha muammolari qolaversa yoki maqsadi qo'ygan maqsadlarida ularni tayanch va suyanch bo'lib erishishiga biz ko'makdoshmiz. Aynan yoshlarga tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan yoshlarga imtiyozlar belgilangan. Bu yigitimizni o'sha hozir press klub tugagandan keyin umumiy ma'lumotlarni olib, o'sha ma'lumotlarga kelib chiqqan holda mutasaddi rahbarlar bilan bog'lanib, bularga to'laqonlik imtiyozlarni belgilab, bugungi kunda bank tomonidan qo'yilayotgan shart-sharoitlardan kelib chiqib, bularni imkoniyatini o'rganib, agar imkoniyati bank talablaridan kelib chiqqan holda qiyin bo'ladigan bo'lsa, mutasaddi aytaylik, bugungi kunda rivojlangan aytaylik tadbirkorlarni bularga ko'makchi sifatida bog'lab bugungi kunda amalga oshirsak bo'ladi. Rahmat Doniyor aka, mana fursatdan foydalanib shu televiziya orqali e'lon qilsak, umuman Toshkent viloyatida istiqomat qilayotgan yoshlar
fermerlikka, tadbirkorlikka qiziqadigan yoshlar qaysi bir telefon raqamlari orqali bog'lanishlari mumkin? Ishonch raqamlari bo'lishi mumkin. Ishonch telefon raqamlari bor, haqiqatda ham 196 88 77 ga telefon qilsalar bo'ladi. Biz Toshkent viloyatini bugun ishonch telefon raqamlaridan biri. Sizlarimizga murojaat qilmoqchiman. Bugun yoshlarni qiynayotgan qanday muammolar ko'zga tashlanmoqda? Aynan o'zingiz rahbarlik qilayotgan, o'zingiz faoliyat ko'rsatayotgan yo'nalish bo'yicha va bu muammolarni oldini olishda qanday loyihalar, chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda? To'g'ridan-to'g'ri duch keladigan muammolarimiz bo'ladi. Bu kollej bitiruvchilarimiz, yoshlarimizda birinchi masalamiz ishga joylashtirish masalalari juda ham har bir mutasaddi rahbar qiynab kelmoqda. Chunki ochiq aytganda hozirgi bitiruvchilarimiz misol uchun bir kollejimizni 400-400 ta bitiruvchi bitirsa, shundan qishloq xo'jaligi bo'yicha shartnoma qiladiganlari salkam 60-65% ni tashkil qiladi. Vaholanki bu yo'nalish bo'yicha bitirayotgan yo'nalishiga to'g'ri kelmaydi. Ana shu ishsizligi ko'r-ko'rona ishga kirishi, ko'r-ko'rona hal qilish shu bizning mas'uliyatsizligimizdan kelib chiqib, shunchalik darajaga bordiki, eng katta muammoga aylandi. Mana endi oxirgi 2 yil, 1.5 yil ichida uje bu masalalar ko'tarilgan, hammasi hal qilinib kelyapti. Faqat baribir og'ir nuqtasi shu ishga joylashtirishdi bo'lgan birinchisi. Ismajon aka, mana bilamizki, Ichki ishlar vazirligi, Ichki ishlar boshqarmalari bilan Yoshlar ittifoqi juda faol ishlamoqda. Aynan Toshkent viloyatida qanday amalga oshmoqda? Toshkent viloyatida hozirgi kunda jinoyatchilikka qarshi kurashish borasida jasorat klublari tashkil etilgan. Ularning soni hozir 524 nafar tashkil etadi. Har bir 7 ta shahar, 15 ta tumanlarimizda tungi vaqtda asosan shu ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda mahalla posbonlari, jasorat klublari vakillari, yong'in xavfsizligidan kuchlarni xodimlarni ajratib birgalikda shu mahalla kesimida, ko'chalar kesimida patrul yo'nalishlarida faol qatnashib kelmoqda. 8 yanvarda 15 sonli qaror chiqdi. Shu qarorda ham agar bizlar bilan hamkorlikda ishlagan yoshlarimiz yoki korxona tashkilotlaridan qatnashgan fuqarolarimiz faol ishtirok etsa, ularni ham rag'batlantirish masalalari qarorda belgilab berilgan. Mahalla posbonlari, jamoatchilik tuzilmasi rahbarlarining o'zining a'zolari bor. Tungi vaqtlarda o'sha har bir ko'cha boshlar bilan birgalikda o'sha yoshlarni kelish ketishini nazoratga olish bo'yicha ham ko'plab ishlar qilinmoqda. O'sha mahalla hududiga begona shaxslar kelganda, misol uchun o'sha profilaktika inspektorlar bilan hamkorlikda, keyin tungi vaqtlarda kech yurgan yoshlarni ham aniqlab, bu borada o'sha keyin muhokama qilinib, yig'ilishlarda shu ota-onalarni chaqirtirib, ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda bu bo'yicha. 2018 yilda mana yanvar oyidan birlashgan holda, ya'ni mahalla hokimlik hamda ichki ishlar boshqarmasi yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda birgalikda biz alohida bir qo'shma qaror belgilaganmiz. Ushbu qo'shma qarorda aynan bugungi kunda 18 yoshdan yuqori bo'lgan yoshlarimiz jasorat klubini tashkil qilganmiz. Ushbu jasorat klublarida barcha tuman shahar, ya'ni 22 ta tuman shaharimizda ham alohida klub shakllandi. Ushbu klubda aynan soat 18:00 dan boshlab joylarda ichki ishlar boshqarmasida yig'ilgan holda, ya'ni mahalla posbonlari, ichki ishlar nazirlari hamda yoshlar ittifoqida faol a'zolari, ya'ni jasorat klub a'zolari bilan hamkorlikda, ya'ni o'sha belgilangan hududlarga yuboriladi. Buni aytishimiz kerak, bu juda ham yaxshi natijaga erishyapti. Aynan bu shunaqa bir yo'nalish berilganki, o'sha mahallaga kirilgan paytda mahallada o'zi kechki soatlar jarayonida o'zini mol-mulklari ko'chada turib qoladigan bo'lsa, misol avtomashinasi yoki aytaylik qora mollari ko'chada turadigan bo'lsa, o'sha bizi belgilangan o'sha klub faollari tomonidan o'sha xonadonni egasini uyini taqillatib ichkariga olib kirib qo'yishi bo'yicha alohida bir targ'ibot tashviqot ishlarini ham amalga oshirilmoqda. Aytishimiz joiz bo'ladi, bu jasorat klubimizda bugungi kunda 524 ga 4 nafarga yaqin hozir yoshlarimiz a'zo bo'lishgan. Bu a'zo bo'laman degan yoshlar ko'p. Bu hamkorlikda amalga oshirayotgan ishlarimizdan biri jinoyatchilikda, aynan jinoyatlik sodir etilishidan oldin amalga oshiriladigan ishlarimizdan biri deb hisoblayman. Eslatib o'tamiz, 17 fevral kuni Qoraqalpog'iston Respublikasida yoshlar masalalari bo'yicha mutasaddilarni mazkur studiyaga taklif etganmiz. Agar sizni qiynayotgan savollar, takliflar bo'lsa, ekraningizda namoyon bo'layotgan bizning elektron manzilimizga murojaat qilishingiz mumkin va ishoning, biz sizni e'tiborsiz qoldirmaymiz. Endi esa bevosita Toshkent viloyatiga qaytamiz. Muxbirlarimiz joylarida bo'lib, mavzu yuzasidan lavhalar tayyorlab kelishgan. Hozir shu lavhalarni tomosha qilsak-da, undan so'ng birgalashib ularga munosabat bildirsak. Marhamat.
Toshkent viloyati yoshlari bandligi masalasi qay darajada? Mazkur masalani Bo'ka tumani misolida o'rgandik. Tasvirga olish ishlarini Bo'ka shahridagi Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inidan boshladik. Mahallada istiqomat qiluvchi aholining 60% yoshlardan iborat. Mahalla raisining aytishicha, o'tgan bir oy davomida 17 nafar ishsiz yosh aniqlangan. Ishsizlik ko'rsatkich bor. Kollej o'quvchilar norasmiy ishda ko'pchiligi. Hozirda ishlamayotgani 17 ta 30 ta 40 tagacha chiqib qoladi. Hozirgi paytda birja ham shunaqa bo'ldiki, jamoatchilik ishiga obodonlashtirish ishlari bo'yicha, boshqa mahallaning ishlari bo'yicha. Keyingi manzilimiz Bunyodkor mahalla fuqarolar yig'ini. Yoshlar o'rtasida ishsizlar 17 nafarni tashkil etadi. O'ziga munosib ish o'rni topolmay xorijga ishlashga ketgan yoshlar ham bor. Umumiy ro'yxatda 44 ta bo'lsa, 44 tadan bo'lsa 18-19 ta bordi. Chekka chiqib ketgan. Chekka. Ular asosan Rossiya, Qozog'istonda ishlayotganlar. Ular ham endi asosan o'sha yurtlarda qarindoshi borlar bor. Bor bemorol borib tirikchilik qilsa bo'ladigan usloviyamdan ketayotganlar bor. O'shaning uchun ulardan ham ko'nglimiz to'q. Telefon bor. O'zimiz prямой chiqmasak ham aloqasini qilyaptim yo'qim deb uydagilarni bog'lantiramizda, nazoratda turibdi-da ular. Qo'ldoshtepa mahallasida 4403 nafar fuqaro ro'yxatdan o'tgan. Ularning 65% yoshlar. 2018-yilning yanvar holatiga ko'ra 30 nafar yosh ishsiz. Ularning 6 nafari mahalla tomonidan ishga joylashtirilgan. Ishsizlik muammosi tufayli 24 kishi xorijga ketgan. Ularning 8 nafari ayollar. Rossiya Federatsiyasidan Turkiya davlatiga ketgan. Ketdi. Xonadoniga borib alta singillaridan ota-onalarimiz sportlashan. Xo'sh, mahalla tomonidan ehtiyojmand yoshlarga qanday yordam ko'rsatilyapti? Bu savolimizga mahalla raisidan shunday javobni oldik. Ehtiyojmand yoshlarga shu qo'l yordam beryapmiz. Qanday masalan? Aniq bir ko'rsatadigan bir pasport ololmaganiga pasportiga yordam berdik. Qanday ololmadi pasportini? Misol uchun qurbim yetmaydi, pasport ololmaganiga yordam berdik ehtiyojmand oila qilib. 15 tasi oldi. 15 tasi oldi. Homiylar qanday topdilar? Homiylar hududda tadbirkorlar homiylik qilyapti. Ramadon mahalla fuqarolar yig'inining 40%ini yoshlar tashkil qiladi. Xo'sh, bu yerda qancha yoshning bandligi ta'minlangan? To'g'ri, tekstilni bilan gaplashib, keyin Oqqo'rg'on tekstil, Yangiyo'l tekstillardan olib kelib, boshqalar avtobus olib kelib, mana shunday bo'ldi. Shu yerga olib kelib, shu yerda olib ketamiz. Birinchi ishlaymiz, ishlaymiz deb turibdi odamlar. Keyin birdan ishlamaymiz dedi. Keyin erkaklarga, erkaklar bizda ish yo'q dedi. Keyin mana u Sirgelida katta qurilish bo'layotgan ekan. Nimaning orqasida? Mashina bozorining orqasida. O'sha yerda bir topani topdim. Bo'pti, qancha odam bo'lsa dedi, olib kelasiz dedi. Yotoqxona bizdan dedi. Uch mahalla ovqat bizdan dedi. Milisa qarab turadi dedi. Maxsus kiyimlar beramiz dedi. Shuvoqchi, masalan, shunaqa elektrik, shuvoqchi, kuvachi. Yerda bolalarga aytdim. Hammasi boradigan bo'ldi. Birdaniga hammasi bormaydigan bo'ldi. Mahalla raisi biz o'rganayotgan mavzu yuzasidan kuyunchaklik bilan o'z fikrini bildirdi. Bizni deydi boyagi kvadrat metri boshqasi qanoatlandirmayapti. Qanoatlandiradimi, qanoatlandirmaydimi? Sen bor 1 yil yarim yil ishlasang-chi, 1 yil kelmasa oylikni ol. Sharoitini ko'r, hozir uyingda quruq yursan, 1 so'mga zor bo'l. Ular endi kvadratiga 7 mingdan to'laymiz debdi, bular 9 mingdan to'ladi deydi. Sen 7 mingni olaversan desam, yotog'ini bersa, issiq joy bo'lsa, nima qilish kerak endi bu? Sarvar aka, marhamat. Hozir bir narsani aytuvchiga, hozir lavhani ko'rgandan keyin fikr tug'iladi. Ishga joy bir bolani ishga joylashtirib, qo'ldan shular olib joylashtirishdan oldin uni o'sha ishga bir tayyorlash. Yo'naltirib tayyorlashimiz kerak. To'g'ri, hozir yoshlarimiz o'rtacha 500 ming, 400 ming oylik desangiz, qanaqadir qoniqmaydi. Lekin boshlanishida shu narsa, shunaqa jarayon boshlanib, keyin yana undan ham yaxshi bo'lishini tushuntira olishimiz kerakda. Asosan hozir mahalla, o'sha joydagi tadbirkorlar, banklar imtiyozli kreditlar ajratish yo'li bilan kollej bitirib chiqayotgan yoshlarimizni ish bilan ta'minlash masalalari qo'yilganda, lekin joyida hukumat qarorlarini, viloyat hokimining qaror farmoyishlarini nazorat qilish, ijrosini bajarish juda ham sust, xato qilmagan bo'lamiz. Chunki mahalla raisini aytayotgan gapini eshityapsiz, bu xonada o'tirib bu narsani hal qilish kerak emas. Ya'ni ko'rasiz, sayyor qabullar bo'lyapti, joyida hal qilinmayapti. Hamma xalqqa, yoshlarning fikri eshitilyapti. Tumanlarda o'tkazilayotgan 22 ta shahar tumanidan o'tkazilayotgan viloyat hokimimizning qabullarida ham
asosan yoshlarni ishga joylashtirish masalalari ko'rilyapti. Ish bilan ta'minlash bu juda ham katta og'riq nuqtamiz bo'lgan, lekin buni baribir yechimini topamiz. Avvalambor assalomu alaykum press klub a'zolari. Hozir yuqorida mahalla komimizni gapirdilar. Men o'zim qurilish korxonasi rahbariman. Ular aytdilarki, menga 7000 so'mdan suvoq ishlari deyotdilar. Men Sergelida masalan oldingi yili o'zimizda qurdik. Qurgan joyimizda 7000 dan bermadik. Ya'ni bizni berganimizni 10000 so'mdan yuqori 25000 so'mgacha bergan summa berilgan odamlarga. Bu odam menga aytayotgan lavhada ko'rdik, ko'rgan odamimiz bitta odam bilan gaplashdim deyapti. Agar haqiqatdan u rais gaplashgan bo'lgan taqdirda, o'sha tuman aholisi bilan gaplashib, men bu texnik xavfsizliklar bilan to'g'ri tushuntirib, o'zaro shartnoma firma bilan, ya'ni rabochiy brigada, ya'ni ish shtabi bilan men shartnoma tuzib ketgan bo'lardi. O'shaning uchun ishchilar bormagan bo'lishi mumkin. Biz bugungi kunda boshqa bir loyiha sifatida amalga oshiryapmiz bu ishlar, ya'ni menga ish bering emas, men o'zim ish joy yarataman shior ostida ishlar tashkil qilmoqchimiz. Viloyat hokimimiz bilan birgalikda biz reja tuzib olganmiz. O'sha rejamizga asosan yanvar oyining o'zida biz bugungunda yosh tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan hamda tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan yoshlar bilan hokim va yoshlar uchrashuv o'tkazdik. Maqsad qo'yildiki, bugungi kunda yoshlarni hokimlik tomonidan yoki joylarning mahalliy hokimliklari tomonidan imkoniyatlar yaratish, ularga joy ajratish, belgilangan kreditlarni ajratish, berish hamda shu o'rinda ularga reja qo'yish. Ya'ni reja mumkin agarda hozir bugungi kunda 3ta ish o'rin bo'ladigan bo'lsa, o'sha berilgan imkoniyatlarda hamda ishlar vakolatlaridan kelib chiqqan holda unga mahalliy hokimiyatlar tomonidan berilgan yordamlardan kelib chiqqan uni ishlab chiqarish samarasini oshirgan holda kamida 10ta ish o'rni yaratish masalasi qo'yildi. Ohangaron shahar hokimi bilan hokim va yoshlar uchrashuv o'tkazdik. Hokim o'zi shaxsan 2018 yil o'zi kamida 1000ta ish o'rni yarataman deb ta'kidlayapti. Kamida 1000ta ish o'rni. Agar yosh tadbirkorlar keladigan bo'lsa, birinchi navbatda ular muammosini hal qilgan holda ularga joy kerakmi yoki ipotechnik kredit kerakmi yoki imtiyozli kreditlar foydalanishga shaxsan o'zim kafilman deyapti. Bu bitta bir hokimmi, bitta bir hokimmi munosabati bu yoshlarga. Qolaversa, barcha tuman shahar hokimlarimiz ham bugunda yoshlar ittifoqini rahbarlar bilan hamkorlikda birinchi o'rinda yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, ular orqali ishchi o'rin yaratish maqsadida qo'ydi. Prezidentimiz oxirgi tashriflarida aynan Toshkent viloyatini investitsion muhitini ko'tarishimiz kerak degan masala urg'u berib o'tdilar. Chet el mamlakatlar, rivojlangan mamlakatlardan ularni loyihalaridan kelib chiqqan holda biz joy ajratib, ular investorlarni jalb qilgan holda ish o'rinlarini yaratish maqsad qo'yildi. Qisqa o'quv kurslarini yo'lga qo'yish amaliyoti qanday bo'lyapti? Biz hozir aynan tajriba sifatida hozir Quyichirchiq tumanida yosh mexanizatorlar tayyorlash kursini tashkil qildik. Ya'ni Quyichirchiq tumanida bugungi kunda aynan qishloq xo'jaligi moslashtirilgan munosabati bilan aynan bo'sh ish o'rinlarini yaratish maqsadida biznes klasterlar tashkil qildik. Biznes klasterda bugungi kunda 170 gektarni yoshlar ittifoqini o'z hisobiga oldik, mahalliy hokimiyat qaroriga binoan. Ya'ni u yerda aynan qishloq xo'jaligi sohasi bo'yicha, ya'ni paxta ekish bo'ladimi, g'alla bo'ladimi yoki turli xil sabzavot ekinlari bo'yicha ular mexanizatorlar tayyorlash bo'yicha yoki qishloq xo'jaligi sohasi tayyorlash bo'yicha kollejni bitirib bo'lgandan keyin ishsiz bo'lib yurgan yoshlarimizga o'quv kursi tashkil qildik. Ya'ni bugungi kunda ko'rishimiz kerak, qishloq xo'jaligida ehtiyoj kimga bo'lyapti? Buldozer haydaydigan yoki aytaylik o'sha katta-katta traktorlar haydaydigan, qolaversa qishloq xo'jaligida foydalanadigan transport vositasini haydovchilarga talab katta ekan. Biz birinchi navbatda ularni o'qitish, eng avvalo bugungi kunda aynan Quyichirchiq tumanini o'zida bugun 120 ga yaqin yoshlar talabgor bo'lib keldi. Aynan kechki o'quv tashkil qildik. Kechki o'quvda kasblar kolleji o'qituvchilaridan iborat o'qituvchilar shakllangan holda biz eksperimental deymiz yo tajriba sifatida hozir bitta tumanda boshladik. Ishsizlikni bartaraf etishda mahallalar qanday yordam qo'lini cho'zishi kerak? Aziz aka, ishsiz bo'lib yurgan yoshlarni birinchi avvalambor ro'yxatlar shakllantiriladi. Ro'yxatlar shakllantirilgandan so'ng tuman shahar bandlik aholini muhofaza qilish bandlik ko'maklashish markazlariga taqdim qilinadi. Shu asosda bularga har bittasini shu ro'yxatlar shakllantirib olingandan keyin har bitta mahallaga kirib urishda burchaklarda ish o'rinlari bo'yicha osib qo'yilgan, masalan ishga taklif qilinadigan o'sha ish o'rinlari bo'yicha bo'sh ish o'rinlari burchaklari burchaklarni tashkil qilingan. 2017 yil oktyabr oyida Vazirlar Mahkamasi tomonidan qaror chiqqan. Qarorga asosan o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oila vakili yoki kam ta'minlangan oilaning ishsiz bo'lgan farzandlarini mahalla hududini obodonlashtirish masalasi bo'yicha 2 oy muddatga ish bilan ta'minlanadi u. Rahmat.
Ismajon aka, yoshlar masalasi bo'yicha gapirganda yoshlar o'rtasida huquqbuzarlik muammolarga ham ko'z yumib bo'lmaydi. Bu borada Toshkent viloyatida holat qanday? 2016 yilga nisbatan 2017 yil mobaynida keskin o'zgarish bo'lgan, kamayishga erishilgan. 2017 yil yanvar oyida yil boshida 416 ta profilaktik hisobda turuvchi yoshlarimiz bo'lgan. Shundan yil mobaynida 519 tasi hisobga olinib, 619 ta yoshlarimiz hisobdan chiqarilgan. Hozirgi kunda 346 nafar yoshlarimiz yanvar oyidagi hisobda turadi. Hozirgi kunda mahallada uni ichki oilaviy sharoitlarini o'rganib, qaysi oilada, qaysi muhitda tarbiya olganligidan kelib chiqib, faollar bilan birgalikda amaliy yordam berib, tushuntirish ishlari tashkillashtirilib, mahalla kesimida amalga oshib kelyapti. Ismim Shohruh, familiyam Ibodov, O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi a'zosiman. Uzr savollarim yozib olganman, agar gapiradigan bo'lsam, vaqtingizni olib qoladi. Toshkent viloyati Toshkent tumani kengashi faoliyati nega bir tumanda 6 oy davomida tashkil qilinmaganligi? Bunda bir tuman yoshlari, ularga biz Yoshlar Ittifoqi haqida ma'lumot bersak-da, ularga har tomonlama yordam bera olmasak, ularning muammolarini yechimsiz qolsa, bizga bo'lgan ishonchni, Yoshlar Ittifoqiga bo'lgan ishonchni yo'qotib qo'ymaymizmi? Uyushmagan aholidan murojaatlar bo'ladi. Ularga beradigan javobimiz qoniqtirmasligi aniq. Chunki tumanda Yoshlar Ittifoqi kengashi tashkil qilinmaganligi edi. Toshkent tumanini tashkil etilishi, kengashini tashkil etilishi nima uchun kech qoldi degan masala bo'ladi. Ya'ni bu yerda markaziy kengashimizni belgilangan qarorlarga asosan 2018 yil yanvar oyida tashkil etilishi belgilandi. Biz yoshlar muammosidan kelib chiqqan holda Zangiota tumanidan ajraldi Toshkent tumani, lekin shunga qaramasdan Zangiota tumani bosh mutaxassisi aynan bandlik va tadbirkorlik rivojlantirish bo'yicha bosh mutaxassisimizni yoshlarimiz turli xil joylarga bormaslik munosabati bilan hokimlikni o'zida alohida xona ajratilgan holda u yigitimizni jamoatchilik asosida biriktirildi. Kengash yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bugungi kunda rahbar saylandi. Rahbar yoshlar tomonidan, aynan yetakchilar tomonidan saylandi. Kengash a'zosi tomonidan hamda bugun Ziyoviddinov Hikmatjon degan yigit saylandi. Bu yigitimiz hozir joylarda o'zini kengash xodimlarini lavozimiga qo'yish ishlari amalga oshirilmoqda. O'ylaymanki, joylarga tushib, mahalla kesimida. Xolisi men boshchiligimda, men yigitimiz o'zlari chiqib kelyapti, lekin men boshchiligimda o'zimni jamoam bilan birgalikda o'sha tumanga tushib, tumanda mahalla kesim bo'lishgan holda yoshlar orasiga kirib, muammosini hal qilamiz deb umid qilaman. Albatta, Shohruxbek, biz sizni deylik, mana shunday jonkuyarlik bilan munosabat bildirayotganingizni qo'llab-quvvatlaymiz va umid qilamiz, siz bu quvvatni aynan Toshkent tumanida ittifoq faoliyatini samarali tashkil etishga safarbar qilasiz. Hozir siz aytayapsiz, yosh tadbirkorlarga har bir hokimlik yordam bermoqda deyapsiz. Toshkent tumaniga murojaat qildim. Hokim bilan yuzma-yuz ko'rishib gaplashdim. Gaplashsam hech qanaqa yordam bera olmadi. Ya'ni qanaqa? Men undan kredit so'ramadim. Menga faqatgina men prezidentimizga 5106 qarorlarini 18-chi bandiga asosan joy ajratib bergan. O'sha narsani bergan desam, bizda yo'q u narsa deb aytibdi. Vaholanki, o'shanda 2 kun, 3 kun o'tmasdan turib Immenda Farg'ona viloyatidan bitta tadbirkor o'sha hokimga ariza kiritdi. O'sha odamni ish ijaraga masalan joy ajratib berildi. Hokimni gapidan qoniqmagandan keyin viloyat men va Toshkent viloyat hokimligiga ariza bilan chiqdim. Men elektron shaklda bordim. Borish menga uzoqlik tuyulganligi uchun elektron shaklda tuzdim. Elektron shaklda tuzganim arizachi bilan arizaga javob oluvchi shaxs to'g'risida o'sha boshqa ma'lumot. Ya'ni men bu arizachi, men o'zim Meliyev Sohibjon bo'ladigan bo'lsam, o'tta bitta ayol kishi javob qatti oladigan odam ayol kishi turibdi. O'sha narsasiga men tushunmadim. Keyin men jahlim chiqdi-da, asabiylashganimdan ijrochining nomeri yozilgan ekan pastda. Ijrochiga telefon qildim. 2 kun podradiga telefon qildim, kamida 30-40 marta. Lekin hech kim javob bermadi. O'sha masalada siz aytyapsiz, yosh tadbirkorlarga yordam beraman deb. O'sha qaror asosida sizdan yordam kutsam bo'ladimi? Yaxshi. Bu masala bo'yicha ham yordam beramiz. Elektron xat hokimlik bilan bo'lgan jarayon bo'yicha texnik xatolar bo'lgan bo'lishi mumkin. Avvalambor bu narsani oydinlik kiritib bera olmayman, lekin aynan siz hokimlik tomonidan uchradigan bo'lsangiz, biz shaxsan hozir peskup turgandan keyin gaplasha olamiz. Bugungi kunda raqobatlashtirish monopoliya va raqobatlashtirish bo'yicha boshqarmasi bor. O'sha ushbu boshqarmada bugungi kunda ro'yxat shakllangan, ya'ni bo'sh binolar men tushunishim bo'yicha bo'sh binolarni ajratish bo'yicha huzurlar bilan hamkorlik qilamiz. Kelishuv xatimiz bor. Kelishuv xatimizga binoan sizda agarda
ko'z ostingizga yoki ko'rgan bino bo'ladigan bo'lsa joyga chiqib o'rganamiz. Ular tomonidan mutaxassislar birgalikda. Agarda yo'q bo'ladigan bo'lsa sizga ro'yxatlar shakllantirib beramiz. Sizga bo'sh binolar ijarasiz bo'yotgani belgilangan farmonga asosan ijara to'lovlaridan ozod qilingan holda berish yoki nol balansda deyilgan joy bor. Investitsiya kiritish yo'li bilan. U bo'yicha ham sizga ro'yxatlar shakllantiramiz. Uzr gapingizni bo'ldim. Ushbu ro'yxatlar uje menda bor hamma narsasi. Uje masalan bir markaz Toshkent shahar kengash tomonidan ham taqdim qilingan ro'yxatlar bor. Ijara markazi tomonidan berilgani ham bor. Keyin ijara markazining veb-sayti orqali olingan ham bor. Ro'yxatdagi joylarga bordim. Hech qaysi mensigani yo'q. Vaqt nuqtai nazaridan biz klub yakunlangandan keyin shaxsan o'zim boyatgan rasmiylashtirish ishlarida bosh-qosh bo'lamiz. Bo'ladi? Rahmat sizga. Mening savolim sizga edi, Karimov Doniyor aka. Bizda Toshkent tuman transport va servis kasb-hunar kollejidamiz. Bizani kollejimizda shu paytgacha kompyuter bo'lmagan. Bizdan oldingi bitirib ketganlarda ham kompyuter bo'lmagan ekan. Bizga hozir faqat nazariy o'tishyapti, lekin amaliyda to'g'ri tushirishadi kompyuterga, lekin faqat axborot resurs markazidan foydalanishga ruxsat berishadi. Unda ham faqat 20 ta o'quvchi yoki 30 ta bo'lsak, 5 minutdan ertaga ishga boradigan bo'lsak, biz mana shu 5 minut o'tirgan vaqtimizdagi kompyuterdagi ishlarimizni ko'rsatib beramizmi? Mutasaddi rahbarlar bor, ya'ni kasb-hunar boshqarmasi, yoshi boshqarma bilan birgalikda, viloyat hokimligi bilan birgalikda joyiga borib, ushbu rejada qanaqa bo'lgan, oldin ajratilganmi, ajratilmaganmi? Birinchi masala. Ikkinchi masala bugungi kunda kelajakda qaysi muddatda ajratilmoqchi? Kerak bo'ladigan bo'lsa, Yoshlar ittifoqi tadbirkorlardan homiy sifatida tashkil qilamizmi? Buni mutasaddi hokimliklar bilan birgalikda hamda boshqarma bilan birgalikda joyiga chiqib o'rganamiz. Bir haftaning ichida masalan hal qilishini choralarini ko'ramiz, chunki bu kompyuter klass sinf yo'q bo'lishi bu yo'qligi haqida bizda ma'lumot o'sha o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi boshqarmasi tomonidan berilmagan. Endi uni chiqib berilmagan deb o'tirishimiz ham noto'g'ri. Biz joyiga chiqib ko'rishimiz kerak. Toshkent tumani deganda yo'q bo'lgan, haqiqatda yo'q bo'lsa buni hozir optimallashtirilyapti kollejlarimiz. Balansdan balansga o'tkazish yo'li bilan bo'lsa ham bir haftani ichida mana bu masala hal qilib beramiz. Biz ana shu masala hal bo'ladigan bo'lsa, Toshkent viloyatida mazkur kasb-hunar kolleji o'quvchilari va mutasaddilardan mana shu press klubda munosabatni eshitamiz. Mani ismim Islom, familiyam Baxtiyor. Toshkent viloyati, Toshkent tumani transport servis kasb-hunar kollejida o'qigan edim. O'qib yurgan paytim birinchi kursda yaxshi o'qituvchim kuratorim Mirzolimova Aziza men bilan yaxshi edi. Keyin men shuni orasida men banisaga o'tib qoldim ikkinchi kursda. 20 kuncha kollejga chiqa olmadim. Spravka so'raldi. O'shandan keyin men bilan yetishib qoladigan bo'lib qoldilar. Menimcha kun kelmading, menimcha paynet qivor. Menimcha qilmading, menimcha kun kelmading, paynet qivor deb men bilan urushadigan bo'lib qoldilar. Bu bo'yicha biz muhokama qilganmiz. Bizda mas'ul xodim boshlanish tashkilotlarini ishlash bo'yicha mas'ul xodim borgan. Bu jarayonda boshlanish tashkilot yetakchisi bu yigitimizni himoya qilgan holda, boshlanish tashkilotiga himoya qilgan holda rahbariyatga petitsiyaga olib chiqilgan masala. Shu bilan birgalikda biz Yoshlar ittifoqidan viloyat kengashidan xodim ajratildi. Viloyat xodimi ajratilib, ular haqiqatdan ham boyagi tamagirlik holatlari yuz bergan, tamagirlik holat yuz bergan joyda kollej ma'muriyatining petitsiyasi muhokama qilindi. Muhokama jarayonida o'qituvchisiga, ya'ni bularga ta'sis qilgan o'qituvchisiga hayfsan e'lon qilindi va intizomiy jazolar qo'llanilib, ularni bir pog'ona ish lavozimlaridan chetlashtirildi. Agarda Toshkent tumani yoshlari kelishgan ekan, u burchakda turishibdi. Men xursandman, avvalambor Toshkent viloyatini dardini, yoshlar dardini aytish uchun kelganlar. Agar ruxsat bersalar, biz hozir bitta kunni belgilaymiz. Boya aytgandek Toshkent tumanini yoki bularni kasb-hunar kollejida tegishli mutasaddi rahbarlari ishtirokida, ya'ni boya aytgandek hokimimiz shaxsan o'zim ishtirokida ochiq muloqot qilsakda, boya aytgandek Toshkent tumani yoshlar muammosini joyida yoshlari bilan mutasaddi rahbarlar bilan hal qilsak. Bo'ladimi? Rahmat kattakon. Hojimurod Mamadiddin, Chirchiq davlat pedagogika institutining birinchi bosh talabasiman. Hozirgi masala ko'rilgan masalani asosiysi ishsizlik. O'sha uyushmagan yoshlarning ishsizligi. Men yoshlarga qarab aytmoqchimanda, nimaga kimdirlar yordam berish kerak? Nimaga yoshlar o'z ustida ishlashmaydi? Nimaga o'qishmaydi? Mana shu kollej o'quvchilarim vaqtida darsga kelishadimi degan savol bo'ladi. Vaqtida darsga kelib, o'sha bilimlarini mustahkamlab, mayli o'sha oliygohga kirisha olmadimi? Nimaga o'z ustilaridan ishlashmaydi? Hokimiyatga borishadimi, yoshlar ittifoqiga kelishadimi? Ular tayyor g'oya bilan kelib, mana shunaqa qilmoqchiman, shunaqa fikrim bor, davayte shunaqa qilaylik deysa, hech kim ularni ko'kragidan itarishmaydi. Faqatgina o'zimizni ustimizdan ishlashimiz kerak. Rahmat e'tiboringiz. Rahmat.
Albatta, juda ham o'rinli fikrlar. Hozir muxbirlarimiz bugungi mavzusi yuzasida yana bir lavha tayyorlab kelishgan. Shu lavhani birgalikda tomosha qilsak. Toshkent viloyati ta'lim muassasalarining yetakchilari faoliyati talab darajasidami? Ta'lim dargohlarida yoshlar uchun qanday sharoitlar yaratilgan? Ushbu savollarga Bo'ke va Yangiyo'l tumanlari bo'ylab javob izladik. Yangiyo'l tumanidagi 18-chi umumiy o'rta ta'lim maktabiga keldik. Ota-onalar bilan muloqot xonasiga kirib, u yerda yoshlar yetakchisini uchratdik. Yetakchisi siz-a? Demak, bu sizning xonangiz, to'g'rimi? Eshikka boshqacha yozib qo'yishgan-ku. Ota-onalar bilan muloqot xonasi. Hozir xona yetishmaganiga hozircha shu yerda turibman-da. Navbatdagi manzil 28-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi. O'quvchilar bilan maktab hayoti, undagi shart-sharoitlar haqida suhbatlashdik. Darsliklar yetarlimi? Yetarli. O'qituvchilarchi? O'qituvchilar sal kamroq. Qaysi fan o'qituvchilari? Geografiya ustoz. Geografiya, informatika bo'lyapti. Bo'lmayapti. Nima uchun informatika darsi bo'lmaydi? Bilmadim. O'qituvchi edi. A, geografiyachi? Geografiya yaqinda kelyapti, yana bo'shab ketdi. Qanchadan beri o'tirmayapti ushbu fanlar? Shu dekabr oyidan o'tmayapti. Mavjud muammolar xususida maktab direktoridan javob oldik. Informatika fani o'qituvchisi bor. Bularda yarim yillikka qo'yilganda 05 soatdan. Shuning uchun yanvar holatiga bu yoqqa o'tirmayapti. Geografiya fandan mutaxassisga nimamiz bor, ehtiyojimiz bor. U ham boshqa maktabga uzoqdan kelib qatnardi. U ham yanvardan mana o'qitilmayapti. Hozir institutlarga berganmiz. Bizga ehtiyojimiz borligi 3-4 martalab o'zim ham borib keldim. 7 sinf o'quvchilari xonasidamiz. Dars jarayonida 4 nafar o'quvchi bitta partada o'tirgan ekan. Yo'da joy yetmay qoldi. Qanaqa qilib bu darsda yozish mumkin 4 kishi? Qiyin emasmi? Qiyin. Ikkinchi qatordagi o'quvchiga stul yetmagani bois tik holda turib darsda qatnashyapti. Aytingchi, o'quvchining fanni shunday o'zlashtirishi to'g'rimi? Stul yetishmovchilik yo'q. Turib dars o'tasiz. Bordi. Bordi lekin. Maktabning yoshlar yetakchisi bo'lib, ushbu muammolardan boxabar bo'lsa kerak deya ularni qidirib topdik. Hozir 7D sinf o'quvchilariga kirdik. Ishonasizmi, u yerda bir o'quvchi tikka turgan holda dars o'tayapti. Yoshlar yetakchisi sifatida bundan xabaringiz bormi sizni? Bor. Birinchi qavatda bufet bor ekan, lekin eshigi qulf. Maktab ma'muriyati bufet ishlamasligini aytdi, ammo bola aldamaydi deganlaridek, ular buni inkor etuvchi fikr bildirishdi. Yerdan ovqatlanasizlar deymi? Ha. Bufet ishlaydi do. Ha. Siz nimalar olasiz bu yerda? Men xuduk olaman, kola, fanta. Mana, haqiqatan ham o'quvchilar to'g'risini aytishibdi. Tasvirda ko'rib turganingizdek, ushbu maktabda bolalar salomatligiga salbiy ta'sir etuvchi yeguliklar, shirinliklar sotilar ekan. Bo'ke tumani, 4-chi sonli umumta'lim maktabi. Yoshlar yetakchisi faoliyati bilan tanishmoqchi bo'ldik, biroq maktabda noyabr oyidan buyon yetakchi ishlamayotgani ma'lum bo'ldi. O'zi sentyabrdan olindi olin ma'lumot. Undan oldin o'rta maxsus bo'lgan. Nizom bo'yicha olin ma'lumotli bo'lish kerak ekan. 6 noyabrda bo'shatilgan bu qiz. Uni o'rniga hozir 3 nimani berganmiz? 2 martami, 3 marta viloyat kengashiga suhbatga borib keldi. Qaysini o'tkazib bersa biz darrov shunga nega o'tkazib bermayapman? 2-3 marta suhbatga boribdi. Balkim qoniqmayotgandir ularni savol-javobidan. Savol-javobiga to'g'rilayotgan bo'lishi mumkin. Maishiy xizmat ko'rsatish kasb-hunar kolleji. Ta'lim dargohida darsliklar muammosi bor. Masalan, 2017-2018 yilgi o'quv yilida Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan ona tili va adabiyot fani o'quv rejasiga o'zgarish kiritilgan. Ammo shu paytgacha kollejga yangi o'quv reja asosida tayyorlangan darsliklar yetkazib berilmagan. Bizda reja o'zgardi-da bu yil. Bu yil hisobda reja o'zgardi. Shuning uchun hali darsga yetib kelganmiz. Darsdan keyin bular o'quv zaliga boradi-da aremda. Keyin o'sha yerda konspekt qilib oladi. Hozir savol-javob qilib gaplashib, butun mavzuni tushuntiraman. O'shandan keyin darsdan keyin shug'ullanib yozib ketishadi. Kollej yetakchisining faoliyati bilan ham qiziqdik. Yetakchi Diyora Karimova vazifasiga kirishganiga uncha ko'p bo'lmagan. Shunday bo'lsa-da, o'z oldiga ma'lum maqsadlar qo'ygan. Yetakchi sifatida biz Yoshlar ittifoqiga biriktirilganmiz. Yoshlar ittifoqini xodim hisoblanamiz. Darsni muntazam qoldiradigan yoshlar bilan bevosita ish olib boramiz. Buni chora-tadbirlarini ko'rib chiqdik. Ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda va shu kam ta'minlangan yoshlarimiz bor.
Kollejda 816 nafar o'quvchi tahsil oladi, ammo kollej kutubxona fondida 500 dona badiiy kitob bor. Kutubxona fondidagi so'nggi badiiy adabiyotlar 2016-yilning dekabrida keltirilgan. Boshqarmadan ajratilishiga qaraymiz, kitob marafonida tushadi, o'shalarni beramiz deymiz. Boshqarmadan ajratilishiga bog'liqda bizning qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Qani edi bizga ham badiiy adabiyot berilsa, o'quvchilarimiz rosa yaxshi aytayapman, o'sha 500 ta kitobimizdan hozir ko'rsangiz bir 50-60 ta kitob bor. O'quvchilarning qo'llarida ko'rsangiz, qo'llarida rosa yaxshi o'qiydi badiiy adabiyot kerakmi? Bo'ke tumanidagi 3-chi sonli umumta'lim maktabi mazkur ta'lim muassasasi yetakchisiga ajratilgan xonada bo'ldik. Yetakchining faoliyati qoniqarli darajada. Biz faoliyatda maktabda nimalarga bo'lmaysiz? Formalardagi keldi-ketishiga, bolalar darsga jalb qilishimiz, uyushmagan yoshlar birgalikda ishlab, bolalar darsga jalb qilib, mahalla turgan uyushmagan 18-30 yoshgacha bo'lgan nalar bilan birgalikda ishlab ish olib borish. Ish rejasiga kiritilgan loyihalarni imkon darajasida bajargan, ammo hanuzgacha sardorlar saylanmagan ko'rinadi. Chunki ular haqida birorta ma'lumot mavjud emas. 2-chi qavatga ko'tarilganimizda faollar zalidagi tadbir e'tiborimizni tortdi, lekin adashgan ekanmiz. Maktabda xona yo'qligidan dars faollar zalida o'tilar ekan. Afsuski, bugun bu sharoitlarni ko'rib tashvishga tushadi odam ko'rsa. Keyingi rejalarni balki boshqatdan bir ko'rib chiqish kerakdir. Bo'ka tumanida nega aynan Toshkent viloyati miqyosida Bo'ka tumanida ishsizlik darajasi yuqori ekanligiga ham mana shu lavhalar balkim javob bo'lsa kerak. Bizada Toshkent viloyatida xalq ta'limi tasarrufida 890 ta tashkilotlar ama faoliyat yuritadi. Shundan 28 mingdan ortiq pedagoglar ishlashadi. Bu hozirgi holatni ko'rib haqiqatan ham endi bir o'zimizni oqlash yoki nimadir deyishdan yiroqmiz. Kamchiliklar aniq va ravon ko'rsatilyapti. Haqiqatan ham ichimdan hozir shunaqa narsa o'tdiki, bu yerda 800 ta bolaga 500 ta adabiyot qo'yilganligi, unisi ham mayli, badiiy adabiyot mayli bir-biridan olib bo'lsa ham, lekin partalarni bir yetishmasligi u juda ham katta bir muammo hisoblanadi. Bugun hoziroq borib masalani hal qilish choralarini ko'ramiz. Lekin Toshkent viloyatida aytdik juda ko'p imkoniyatlar bor. Mana universitetlar ochildi. Bu universitetlarga mana Doniyor aka deylik bo'kalik aynan bir faol yoshlarni balki tanlab ittifoq bilan birgalikda tavsiya qilib ularni oliy ta'lim olishlariga imkoniyat yaratib berish kerakdir. Bu deylik mana shu aynan Bo'ka tumaniga bir ilm ma'rifatni yo'naltirib chuqurroq bir e'tibor qaratib alohida chora-tadbir asosida balki ishlash kerakdir. Umuman ko'rdik mana yetakchilar asosan davomatga javob beramiz deyapti, lekin bu yerdagi mana shunaqa muammolarni agar u yetakchilar sizlarga ko'tarib kelmasa, siz ulgurmaysiz bu muammolarni aniqlashga, o'rganishga. Umuman yetakchilar qanday, qaysi asoslarda tanlab olinyapti? Ularning vazifalari nimalardan iborat? Joylarda mahalliy komissiyalar shakllantirilgan. Ya'ni o'sha tumanda o'zida yoshlar masalasi bo'yicha o'rinbosar, yoshlar ittifoqi, xalq ta'limi boshqarmasi, ichki ishlar hamkorlikda biz avgust oyida to'laqonli nomzodlar ko'rib chiqqan holda saylangan joylarda. Sentyabr oyida saylandi. Ko'rib o'tdik, 4-chi maktabni videolavhada ko'rib o'tdik. 4-chi maktabda biz aynan tanlab olinayotgan jarayonda oliy ma'lumotli yoshlar tanlab olinsindagi masala qo'yildi. 4-chi maktabdan haqiqatan ham noyabr oyidan bo'sh lavozim turibdi, yetakchi topilmadi, lekin yanvar oyini o'zida, kecha kun yanvar oyini o'zida umumta'lim maktab bilan hamda joyda mahalliy komissiya bilan hamkorlikda ular haqiqatan 3 nafar nomzod berildi. Lekin biz shu narsani bir qo'ydikki, 3 nafar nomzod ham o'sha umumta'lim maktabida bir hafta yoki ko'p bilan 2 hafta tajriba almasin, u yoshdan ichiga kira olsin, sardorlarni orasiga kirsin, ular muammosini o'rgana oladimi yo'qmi degan maqsadda ularga tajriba sifatida 2 hafta muddat berdi. Umid qilamiz, Bo'ka tumanidagi mazkur muammolarni oldi olingani va yoshlar uchun zarur sharoitlar yaratib berilganiga guvoh bo'lamiz degan umiddaman. Davom ettiramiz press klubimizni. Marhamat, fikr mulohazalar bormi yoshlar? Mayor Hikmatullayev G'ayrat Zokirovich, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi harbiy texnik instituti tashkil etilgan O'zbekiston yoshlar ittifoqining boshlang'ich tashkiloti yetakchisiman. Yoshlar ittifoqimiz harbiy qism muassasalarida ham tashkil etilganligi juda ham o'ylaymanki, foydasi juda katta. Yosh harbiy xizmatchilar o'sha intellektual salohiyatini yuksaltirishda, ma'naviy saviyasini ko'tarishda juda ham katta ahamiyat katta bo'lib hisoblanadi. Maktab, kollej, akademik litseylarda
targ'ibot tadbirlarini amalga oshirdik. Shu targ'ibot tadbirlarining natijasida shunga guvoh bo'ldikki, o'quvchi yoshlar o'rtasida harbiy xizmatga bo'lgan juda ham qiziqishlari juda ularda savol ko'p. Mana shu tadbirlarni ko'proq tashkil etsak, ta'lim muassasamiz ham Zangiota tumanida hududida joylashgan. Agar taklifim shu kursantlarimiz ishtirokida ko'proq tadbirlar o'tkazsak, yoshlarimiz o'sha o'quvchi yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalagan tadbirlar ko'proq o'tkazsak, shu narsalarga har doim tayyormiz. Men Absatorova Munisa, Bo'ka pedagogika kasb hunar kolleji boshlang'ich ta'lim yo'nalishi talabasiman. Taklif bilan chiqdim. Bizning Bo'ka tumanimizda ham men bilganlarim 70 nafar ijodkor qizlar bor. Nafaqat qizlar, o'g'il qizlar mavjud. Ularning badiiy kitoblarini chop etishda bizning tumanimizda davlat o'sha davlat ro'yxatidan o'tgan nashriyotlar yo'q. Biz viloyatga kelib bu nashriyotlarni so'rab surishtirganimizda ularning narxi kitob chiqarishga yoshlarning oila budjetiga biroz ko'plik qilganligi uchun o'sha ularning badiiy kitoblarini chop ettirsak yo'q deganda Bo'ka tumanidan 70 ta o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, ularning 100 tadan kitobi chiqadigan bo'lsa, bizning tumanimizda kitobxonlikni yanada rivojlantirish, yoshlarni badiiy kitobga bo'lgan qiziqishlarini yuksaltirishga qo'shgan oz bo'lsa ham hissamiz deb bilaman. Shuning uchun Yoshlar ittifoqiga shunday taklifim bor edi. Yoshlarni badiiy kitoblarini chop etishda, badiiy she'riy kitoblarni chop etishda yordam berishlarini so'ragan bo'lardim. Viloyat, Toshkent viloyati yozuvchilar uyushmasi bilan hamkorlikda qo'shma qaror qabul qildik. Ushbu qo'shma qarorda ilk qadam deb nomladik. Ushbu qo'shma qarorda aynan yozuvchilar uyushmasi mutaxassislari joylarda har oyda bir marotaba iqtidorli, ayniqsa shu she'riyatdan qobiliyati bor yoshlarimiz bilan birgalikda klub sifatida shakllantirilgan holda mutaxassis ajratiladigan bo'ldi. Hamda ushbu mutaxassislar tomonidan belgilangan tirajda kitoblar nashr qilish choralari ko'rildi. Rahmat. Rahmat. Bizning Bo'ka tumanimizning yoshlar nomidan qisqacha bo'lgan shiorimizni aytib o'tmoqchiman. Biz yoshlar qo'llarni qo'llarga berib, yurtboshim aytgan har so'zin uqqanmiz. Mayda qadam, mayda orzular emas, katta maqsad bilan yo'lga chiqqanmiz. Birimiz tadbirkor, birimiz shoir, birimiz san'atkor, birimiz olim. Yana qaysimizdir yosh chegarachi, balkim birortamiz yetuk muallim. Buyuk ajdodlarning buyuk avlodi, shu o'zbek xalqining dilbandlarimiz, iftixor g'ururla deymiz jo'r bo'lib bizlar buyuk yurtning farzandlarimiz. Qadrli tengdoshlar, aziz teletomoshabin, shuning bilan bugungi sessiyamizga yakun yasaymiz. O'ylaymizki, bugungi press-klubimiz, bugun ko'tarilgan mavzular, muammolar nafaqat Toshkent viloyati uchun, balki boshqa viloyatlar uchun ham foydali bo'ldi. U yerdagi mutasaddilar ham bu muammolarga ko'z yumishmaydi va bu muammolarni bartaraf etish uchun harakat qilishadi. 17 fevral kuni soat 20:20 da Qoraqalpog'iston Respublikasi mutasaddilari studiyamizga taklif etiladi. Agar sizni qiynayotgan va yechim topishini siz istayotgan muammolar, masalalar, takliflar bo'lsa, ekranda namoyon bo'layotgan elektron pochtaga bu to'g'rida bizga xabar bering va biz murojaatlarni mana shu yerda press-klubda mutasaddilar bilan muhokama qilamiz. Yana yoshlar press-klubida ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.